tarmoqlari sanoat yarmarkasi o'tkazilyapti. Bu yarmarkada bizning tashkilotimiz Ikaso kompaniyasi ham qatnashmoqda. Bu Ikaso kompaniyasi hozirgi kunda innovatsion rivojlanish vazirligining rezidenti hisoblanadi. Shu hisobdan vazirlik nomida qatnashmoqda. Bunda biz o'sha tuproq ostidan tomchilar sug'orish tizimini taqdim qilmoqdamiz. Bu tomchilar sug'orishda asosan innovatsion tomoni buni o'sha sug'orish langlari hisoblanadi. Sug'orish langlari mana bu holatda ko'rinishda bo'ladi. Bu shlanglar tuproq ostiga 35-40 45 santimetrga chuqurlikka yotqiziladi maxsus pluglar orqali va bu shlanglar orqali suv berilish jarayoni kuzatiladi, mineral o'g'itlar beriladi va shuningdek aeratsiya jarayoni ham shu orqali amalga oshiriladi, ya'ni bu kislorod beriladi o'simlik ildiziga. Bunda buning ko'p afzalliklari mavjud bo'lib, bir marta yotqizish orqali 20 yil yoki 30 yilgacha tuproq ostida yotadi. Suvni bevosita tuproq ostidan berilishi hisobiga suvda parlanish jarayoni kuzatilmaydi va 100% suv o'simlik ildiziga yetib boradi. Shu orqali ham 70-80% suv ekonomiyasi kuzatiladi. Bu ishlab chiqarish jarayoni bu ishlangani o'sha eski avtoshinalarni qayta ishlash orqali ishlab chiqariladi va maxsus o'zining granullar qo'shiladi. Analogi hozirgi kunda O'rta Osiyoda mavjud emas, analogi yo'q. Afzallik taraflarining yana biri buni baliqchilik sohasida ham qo'llasa bo'ladi. Bu qanaqa amalga oshiriladi? Ya'ni baliqqa kislorod berish jarayonini mana shu sug'orish langlari orqali bersa bo'ladi. Bunda kompressor ulanadi va suv ostiga tashlanib kislorod beriladi baliqqa. Bu baliqni ko'payish 2-3 barobarga oshiradi. Ushbu shlangalarni hozir suv chiqish jarayonini ko'rsatib beramiz. Butun tanasi bo'ylab suv chiqishni boshlaydi. Agar suv bu holatda bosim bo'lmaganligi sababli hozir yaxshi ko'rinmayapti unda. Mana shu holatda ushbu shlanglar sug'orish langlari orqali mana shu holatda suv chiqish jarayoni kuzatiladi. Bunda o'sha o'rtacha nominal holatda 0.6 atmosfera bosimda 1 metrdan 3 litrgacha suv chiqish jarayoni kuzatiladi. Egatlab sug'orishga nisbatan 5-6 barobargacha suv iqtisodini tejaydi.